bahor yomg'iri. Bulutlar ko'ksiga to'lgan dardini, bulutlar ko'ksiga to'lgan dardini zaminga to'kadi, yona va yona. Chaqmoq yuragining yonishlaridir, yuragin bo'shatib oldi quvona. Yaproqlar bag'rida hayajon yonar, zaminga ko'chdi-ku shirin dardlari, intiq yuraklardan sidirib olar har tomchi, har dilning sog'inch gardlarin. Bir pasda olam soz, osmon jo'ravoz, shaddod momaqaldiroqlar guldiraklari, qirlarni qitiqlab go'daklarday shod qiqirlar qo'zqorin ismaloqlari. Maysalar entikib ulg'aya boshlar, quyoshli shabboda belanchaklari, tog'larni nozlarga to'ldirib tashlar, lolalar, tog'larning kelinchaklari. Olam ajib poklik yog'duga to'la, kamalak rangida jaranglar bahor, quyosh tabassumi naqadar go'zal, Robbim chin mehringdan yaralmish bahor. Shunaqa bir she'r edi, esimda boricha eslab sizlarga o'qib beryapman azizlarim. Har bir kun, har bir nafas bu umri aziz sizu bizga jumla jahonga Allohning mo'jiza marhamatlaridir. Bahor ayyomi butun jumla jahonni yog'dularida yuvib, osmoniy bir nafas bilan jumla jahonni poklik, haqni inoyati mukofotlari bilan yog'dularda chulg'agan bahor yomg'iri va quyoshli osmon, kamalak bilan yeru osmonni haqning sizu bizga atalgan mehru inoyatlari bilan, o'sha cheksiz mo'jiza muruvvat va marhamatlari bilan poklagan bahor faslida mana shu bahor ayyomi, quyoshli yomg'irlar, jumla jahon umri aziz sizu bizga muborak va mukofot bo'lsin azizlarim.